Родной lar hammaga assalomu alaykum. Bugun yine adın kim uka? Kamronbek. Kamronbek yana geldik. Kamronbek bilasizlar, hozir trendda. Necha yoshingdasan uka? 12 yoshdaman hozir. 12 yoshdasan, lekin endi bu anda maşa yedamaysan nasib bo'lsa. Yo'q. Xudo xohlasa aylanman. 18ga girincha yedamaysan. Yo'q, endi prova olincha. Xato etding. Xato etdim, endi sizlar takrorlamanglar. Men xato etib qo'ydim, haydab chiqib. Lekin поворотник ni yoqib to'xtading, поворотник larni chimirayotgan. Men provalarni bilaman, lekin o'rgatganlar manga. Hech kimga tavsiya etmaysan. Yo'q. ГАИ oldinga chiqdi, ostdan поворотник yoqib to'xtading. No. To'xtadim, so'yladi. Правила larni bilasan. Oh, Lekin спокойно durding. Novg'a akam keladi, hamma o'zi решать etadi deb durding. No. Akang keldi, hamma o'zi чётко etib решать etdi. Hop, qo'rquv bo'lmadi u yerda. Hech qanday. ГАИ qo'lingni oldi vaqti nishatding, undab qo'lingni tutgan vaqti nishab серьезный qarading, sherni sherni qo'yib ber yaxshi. Qo'ldan ushlash mumkin emas, nechun ushlaydi u? Ha, ГАИ qo'ldan ushlash mumkin emas. Yo'q, hop. Shundan keyin akang kelib, shu yerda hamma o'zi чётко etib, shtraf to'landi. To'landi shtraf. Shtraf bo'ldi, shtraf to'landi. Oh. Nima deysan o'zingni yosh bolalarga, shunday без права yeydi dollara. Haydamanglar iloji boricha hamma reyd avvalo ko'p bo'lib turibdi hozir. Haydamaslikni tavsiya beraman. Men ham haydab yurganim yo'q yana. Mashina haydashga o'zi qiziqasan, ha? No, qiziqaman mashina haydashga. Shu Rossiyada asxob Bengalvilarga qiziqib, men ham shu Xorazmdagi Bengalvilardan bo'ldim. Xorazmda Vengelbi bo'lasan. Oh, Kamron Vengelbi niyati katta. Ertang masalan ulasang shu Vengelbi bo'laman deb tursa, agarda shu darajalarga yetsang, asxob tamoyib vizib tashlasan. No, BMW kerak bo'ladi undan keyin. Akangga BMW olib beringmi desam. No, topamiz, BMW olamiz-ku. Topamiz, olamiz. Oh, Nerede? Ishlab, shu O, pul topib. Молодец, ishlab. Yo'q, hammada ham chiqmaydi undan gap. Akam olib beradi deradi, lekin 12 yoshlar boshqa bolalar. Gap yo'q, респект. Kamronbek esa ishlagan omad uka, sog'.